Bugun erta tongdan mahallalar hududi, ko'cha va xiyobonlar, tashkilot, korxona va muassasalar, ko'p qavatli uy-joylar atrofida boshlangan obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish ishlari ko'tarinki ruhda olib borilmoqda. Umumxalq xayriya hashariga mahalla xayriya jamoat fondi viloyat bo'limi ham o'z ulushini qo'shdi. Ma'lumotlarga ko'ra, viloyatda o'tkazilayotgan umumxalq xayriya hasharida 632 mingdan ortiq kishi ishtirok etmoqda. Ularning qariyb 351 ming nafari faol yigit-qizlardir. Hasharchilar 862 gektar yer maydonini obodonlashtirib, hududlardan 970 tonnadan ortiq maishiy va qurilish chiqindilarini olib chiqishni, 100 kilometrdan ortiq ariq, latok va zovurlarni tozalashni mo'ljallashmoqda. Joylarda chiqindilarni yuklash va tashish uchun 430 ga yaqin texnika vositasi jalb etilgan. 30dan ortiq ziyoratgoh va 595 qabristonda yirik hajmdagi obodonlashtirish ishlari olib borilmoqda. Vazirlar Mahkamasining tegishli farmoyishiga asosan mana bugun 30-aprel respublika hududida umumxalq xayriya hashari e'lon qilingan. Ushbu xayriya hasharida mahalla xayriya jamoat fondi Surxondaryo viloyat bo'lim boshqaruvi tashabbusi bilan barcha hamkor tashkilotlar, jumladan Yoshlar ittifoqi, Nuroniylar jamg'armasi, qolgan jamoat tashkilotlari birgalikda mana bugun Turmush shahrida ham xayriya hashari o'tkazilmoqda. Xayriya hasharida 188 mingdan ortiq aholi jalb qilingan. Obodonlashishlardan tashqari keksa va nuronlar holidan xabar olish, ularni oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash, uy-joylarni qurilishiga amaliy yordam berishlar rejalashtirilgan. Umumxalq xayriya hashari viloyatning barcha joylarida davom etmoqda. Surxondaryo viloyat uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish boshqarmasi xodimlari ham hasharda faol ishtirok etib, tozalash va obodonlashtirish ishlarini olib borishdi. Erta tongdan xodimlar o'zlari faoliyat yuritayotgan bino atrofida daraxtlarni butash va ishlov berish, begona o'tlardan tozalash ishlarini olib borishdi. Butun O'zbekiston Respublikasi umumxalq xayriya hashari davom etmoqda. Butun hamma hamkor tashkilotlar bilan birgalikda uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish boshqarmasi tomonidan ham shanbalik uyushtirilgan. Mana shu shanbalikda butun hamma xodimlar, ishchilar faol mana shu shanbalikda qatnashyapti. Bundan tashqari mana bizlarda uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish boshqarmasida xizmat qilayotgan barcha ishchi xodimlar, o'sha boshqaruv tashkilotlari deysizmi, o'sha tizimdagi barcha tashkilotlar mana shu shanbalikka ishtirok etyapti va faol qatnashib barcha o'sha hududlarni obodonlashtirish ishlarida, gul va ko'chat ekish ishlarida faol ishtirok etyapti. Hududga Surxondaryo gaz ta'minoti filiali rahbari va xodimlari o'z ixtiyorlari bilan ushbu xayriya hasharida faol ishtirok etdilar. Gaz ta'minoti filiali xodimlari hasharni bino atrofiga gul ko'chatlari ekish bilan boshladi. Bino atrofidagi ekilgan daraxtlarga shakl berilib, atrofi supurib sidirildi. Chang g'uborlardan tozalanib, daraxtlar oqlandi. Hasharchilar mamlakatimiz bo'ylab davom etayotgan yashil makon umummilliy loyihasi doirasida qariyb 80 ming manzarali 40 mingdan ortiq mevali daraxt va 110 mingga yaqin turli gul ko'chatlari ekadi. 60 million so'mdan ziyod mablag' evaziga o'zgalar yordamiga muhtoj insonlarning 175 ta uy joyini ta'mirlab beradi. Ushbu mablag'ning 53 million so'mga yaqini saxovat va ko'mak jamg'armasidan ajratiladi. Mahalla xayriya jamoat fondi viloyat bo'limi tomonidan 258 ta ehtiyojmand oila hamda 76 nafar yolg'iz qariya va nogironligi bor kishilarga moddiy yordam ko'rsatildi.